Assalomu alaykum. Navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Navbatdagi darsimiz sonning darajasi. Sonning darajasi. Avvalo bilishimiz kerak bo'lgan narsa, sonning darajasi. Yaxshi. Biz bilishimiz kerakki, a'ni a'ga qo'shsak, bu 2 ta a bo'ladi. Ya'ni 2 ko'paytirilgan a degani harfi ifoda bilan son yonma-yon kelganda harf va son yonma-yon kelganda ularni qo'shib yozib qo'yishimiz mumkin. Bu bizda 2 ko'paytirilgan a degan ifodaga teng. Endi a'ga a'ni qo'shadigan bo'lsak 2 ga. Shundan birorta son misolida ko'raylik. 5 qo'shilgan 5. Bunda 2 ko'paytirilgan 5 bo'ladi, lekin esingizda bilasiz, to'g'rirog'i 2 ga 5 ni shunchaki yozib qo'ya olmaymiz. 25 bo'lib qoladi. Shuning uchun sonlar yonma-yon kelganda uni ko'paytiruv deb yozamiz. 5 ga 5 ni qo'shsak, bu 2 ni 5 ga ko'paytirganimizga teng bo'lardi va 10 bo'lardi. Endi biroz uzunroq sonlarda ko'ramiz. Masalan, a ko'paytirilgan a ko'paytirilgan yo'q. Biz qo'shuv haqida ketayotganda gapimiz a qo'shilgan a qo'shilgan. Sonra yana qo'shilgan a qo'shilgan a qo'shilgan qo'shilgan a qo'shilgan qo'shilgan a. Bu yerda 6 5 ta bo'la qolsin. 5 ta. Bu degani 5 ko'paytirilgan a yoki 5 a deb yozib qo'ysak bo'ladi. Agarda son bo'lganda nima bo'lar edi? Son bo'lganda 4 ni ko'raylik. 4 qo'shilgan 4, qo'shilgan 4, qo'shilgan 4, qo'shilgan 4. Bu yerda demak bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta 4 ekan. Biz buni 5'te 4 ekan, biz bunu 4 ko'paytirilgan 5 deb yozsak bo'ladi va yoki hisoblab 4 kere 5 20 deb yozib qo'ysak bo'ladi. Endi sonning darajasi endi o'tamiz mana sonning darajasini. Sonning darajasi shunday narsaki, biz shu sonlarni necha marta bir-biriga ko'paytirganimizni darajaga yozib qo'yamiz. Masalan, a ko'paytirilgan a. Bu 2 ta a'ni bir-biriga ko'paytirganimiz. Biz buni 2 a deb yoza olmaymiz. Biz buni a'ning darajasida 2 deb yozamiz. Ya'ni bu o'qilishi a'ning kvadrati deb o'qiladi. Agarda biz a ko'paytirilgan a ko'paytirilgan a 3 ta a'ni bir-biriga ko'paytiradigan bo'lsak, bilingki bu a'ning kubi bo'ladi. Yo'q, biz 4 ta a'ni bir-biriga ko'paytiradigan bo'lsak, anglaganingizdek a'ning 4-chi darajasi bo'ladi. Buni siz a ko'paytirilgan 4 bilan adashtirib yubormang. Xo'p, bildik. Sonlarda ko'rishimiz mumkin. 3 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan 3. Demak, bizda 5 ta 3 bo'ldi. Biz buni 3'ning 5-chi darajasi deb yozamiz. Bu 5'ning 3'inchi darajasi bilan teng emas. Esingizde bo'lsin. Bu 3'ning 5'inchisi. 5'ning 3'inchi darajasiga teng emas. Bilamiz, ko'paytirishda o'rni almashtirish qonuni bor. O'rnini almashtirib ko'paytirsak bo'ladi. Qo'shishda ham xuddi shunday, lekin darajada unaqa narsa yo'q. Esingizda bo'lsin. 3'ning 5'inchisi degani 3 sonini 3'ning 5'inchi darajasi degani 3 sonini 5 marta bir-biriga o'ziga o'zini ko'paytiramiz degani. 5'ning 3'inchisi degani 5'ni 3 marta o'ziga o'zini ko'paytiramiz degani. Bu ikkalasi bir-biriga teng bo'lmaydi. Endi buni o'chirib tashlashimiz mumkin. Yana bitta misol ko'radigan bo'lsak, 2'ning 5'inchi darajasi degani bu 32 degani. Bu 2 kere 5 degani emas. Yana bir marta takrorlayman. Bu 2 kere 5 degani emas. 2'ning 5'inchisi degani 32'ye teng degani. Nega 32'ye deyishingiz mumkin yana? 2 ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan 2 degani. Ya'ni 2 kere 2 4. 4'nikiga ko'paytirsak. 4'nikiga ko'paytirsak 8. 8'ni 2'ye ko'paytirsak 16.
16'ını 2'ye ko'paytirsak 32. Demek ki 2'nin 5. derecesi 32 iken. Endi kelinglar şu joyda biz 5'nin 2. derecesini hisoblaymiz. Yani 5'nin kvadratı. Bu 5 ko'paytirilgan 5 degani aniqroq aytadigan bo'lsak 25 ga teng degani. Mana ko'rib turibsiz 5 ning 2-chisi 25 ga teng ekan, 2 ning 5-chi darajasi esa 32 ga teng ekan. Darajalar xuddi shu tarzda ishlanadi. Eng asosiy bilishimiz kerak bo'lgan narsa, sonni necha marta ko'paytirayotgan bo'lsak, mana 4 marta ko'paytirayotgan bo'lsak, demak, o'sha sonning 4-chi darajasiga yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Darajasiga yozib qo'ygan sonimiz o'sha sonni necha marta bir o'ziga o'zini ko'paytirayotganimiz ligini bildiradi. Yana asosiy narsalardan biri, aytaylik qavs ichida a ko'paytirilgan b deb yozaylik. Ko'paytiruvni yozmasak ham bo'ladi harfli ifodalar holatida. A ko'paytirilgan b'ning kvadrati bo'lsin yoki qandaydir istagan soningiz bo'lsin, mayli qandaydir n-chi son darajasi bo'lsin. Biz buni a'ning n-chi darajasi ko'paytirilgan b'ning n-chi darajasi deb yozsak bo'ladi. Harfli ifodalar mana bu yonma-yon kelganda yana eslatib o'taman. Ko'paytiruv qo'yishimiz shart emas. Qo'ysak ham, qo'ymasak ham bo'ladi, lekin ko'paytiruv bo'lmasa ham bilingki, ko'paytiruv bor degan. Demak, qavs ichida ko'paytiruv bo'lsa, a b'ning n-chi darajasi a'ning n-chisi b'ning n-chisiga teng. Yana bitta muhim narsani aytib o'tamiz shu joyda. A bo'lingan b'ning n-chi darajasi a'ning n-chi darajasi bo'lingan b'ning n-chi darajasi degan ifodaga teng ekan. Lekin biz a qo'shilgan b'ning kvadratini a'ning kvadrati qo'shilgan b'ning kvadrati deb ololmaymiz. Bu doim esingizda bo'lsin. Deb ololmas ekanmiz, buni eslab qolamiz. A qo'shilgan b'ning kvadrati, a'ning kvadrati qo'shilgan b'ning kvadrati deb ololmaymiz. Nega endi ko'paytiruvni olayotgandik-ku, bo'luvni ololmaymiz deyishimiz mumkin. Kelinglar ko'paytiruvni ko'rib chiqamiz. Bunda n a'ga ham tegishli, ya'ni alohida alohida ko'paytirganimizga tegishli bo'ladi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, a b'ning yo'q, qavs ichida yozaylik shuni. A b'ning kvadrati degani, masalan kvadrat shaklida ko'ramiz. Kvadrati degani a b ko'paytirilgan a b degani. Bundan chiqadiki, a'naga ko'paytirsak a'ning kvadrati, b'ni b'ga ko'paytirsak b'ning kvadrati. A b degani, demak bu yerda ko'paytiruv bor degani edi, to'g'rimi? B ham ko'paytiruv bor degani. Endi ko'paytirishda bilamiz, o'rin almashtirish qonuni bor, guruhlash qonuni bor. Istaganimizda bir-biriga ko'paytirib olishimiz mumkin. Shundan biz a'ga ko'paytirsak a'ning kvadrati bo'lar ekan, b'ni b'ga ko'paytirsak b'ning kvadrati bo'lar ekan. Endi harflarni bir-biriga ko'paytirganimizda, qo'shganimizda aynan nimalar bo'lishini harfli ifodalar mavzusida o'tamiz. Hozircha bilishimiz kerak bo'lgan narsa, a'ga ko'paytirsak a kvadrat bo'ldi. A'ni 3 marta bir-biriga ko'paytirsak a'ning kubi, a'ni 4 marta bir-biriga ko'paytirsak a'ning 4-chi darajasi bo'ldi. Mana bu holatni ham tushundingiz degan umiddaman. Endi mana bu xuddi mana shu narsa qo'shishda bo'lmaganidek, ayirishda ham bo'lmaydi. Bu esingizda bo'lsin. Nimaga? Bu nimaga teng bo'ladi deyishingiz mumkin. Bu holatda a qo'shilgan b'ning kvadrati bu degani a qo'shilgan b ko'paytirilgan a qo'shilgan b ga bo'lish kerak edi. Mana shu yerdan shundan pastdan yozsak a qo'shilgan b ning kvadrati degani bu a qo'shilgan b ni yana a qo'shilgan b ga ko'paytiramiz degani holatga teng bo'lardi. Ayrov ham xuddi shunday.
Hop, şu bilen derslerimizi yakınlayımız. Harfi ifadeler hakkında başka alakalı mavzuyumuz var. Bizde ise hazır sonning derecesi. Sonning derecesi. Yine bir marta asosiy tüşüncesini aytib o'taman. Sonning derecesi. O'sha sonni neçe marta o'ziga ko'paytirganimizni anglatadi. Keyingi derste görüşkünce.